Juz ov Zahiriddin Muhammad Bobur, yuz ov Zahiriddin Muhammad Bobur, sarishtai ayshitdim ko'ngil zinhor, yuz ov Zahiriddin Muhammad Bobur. Ey vodiy sabo ayla Xurosonga go'zal. Mendin degil ul yorib parishonga xabar. Necha safar o'z ko'ngling uchun qilg'aysan. Endi bizning uchun ayla bu yonga safar. Beqayt menu xarobi seyim ermas men, ham mol yig'ishtur nayim ermas men. Kobulda iqomat etdi Bobur dersiz, andoq demangizlar muqim ermas men. Har yerda gul bo'lsa, tikan bo'lsa neytong. Har qandaki may turdidan bo'lsa neytong. She'rimda agar hazil, agar jid kechuring, yaxshi borida agar yomon bo'lsa neytong. Ahbob yig'ilmoqda, farog'at tutingiz. Jamiyatingiz borini davlat tutingiz. Chun gardishi charx bu zurur tangri uchun bir-birini necha kun g'animat tutingiz. Ko'ngli tilagan murodiga yetsa kishi, yo barcha murodlarni tark etsa kishi, bu ikki ish muyassar bo'lmasa olamda, boshini olib bir sorig'a ketsa kishi. Kim bor anga ilm tolibi ilm kerak, o'rganganni ilm tolibi ilm kerak. Men tolibi ilmu tolibi ilmi yo'q, men bormen ilm tolibi ilm kerak. Sen gulsanu men xaqir bulbuldirmen. Sen shu'lasan, ul shu'laga kuldurmen. Nisbat yo'qdir deb ishtilof aylamak, shoh men elga, bali senga quldurmen. Davron meni o'tkardi saru samondan, oyirdi meni bir yo'la xonamondan. Goh boshima toj, goh baloyi banda, nelarki boshimga kelmadi davrondan. Ey oy yuzing oldida, quyosh yaqinda, shirin so'zu yaxshi xulqingga men banda. Hijronda necha noma bilan so'zlasharing, yo sen beri kel, yo men borayin anda. Charxning men ko'rmagan jabru jafosi qoldimu, xasta ko'nglim chekmagan dardu balosi qoldimu? Meni xor etdiyu qildi muddaiga parvarish, dahri dinparvarning o'zga muddaosi qoldimu? Meni o'ltirdi jafo davr birla ul quyosh, o'zga ko'nglimning endi turg'izmak uchun davru